Aytyaptichilar, mana tangalarga stolovga ovqatlangan keldik. Hozir ko'rasizlar, hozir tangalarga ovqatlanmoqchimiz. Ya keling uka, Aka, keling, assalomu keling. alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Yaxshimisiz, qalaysiz, qalay? Va tangalarga ovqatlanmoqchimiz. Sizlar Bo'ldi. Vagonimni olib keling tanga. Bo'ldi, Gap akaxon, yo'q, yuring, bir olamiz. ovqatlar ko'ray. Akaxon, mana Keling uka. ovqatlanamizda. Tangalarimiz yetami aka, choy ichgani? Yetadi, yetmasa biz bor uka. Biz ham Qo'qondanmiz, bu yerdamiz ukajon. Ovqatlar nechi pul bo'lyapti o'zi aka? Non choy обслуга sidan 40 ming so'm. Hamma ovqatimiz bir xil narxda. Bizni shopir akalar ham borda, shopir akalarga deyin скидка ham bormi aka? Скидка bor, 20 ming so'm shopirlarga. Bo'ldi aka, mana shu tangalar sanab 40 ming sanab olaverasizlar shundan. O't, подписчик lar, mana ko'ringlar, mana ovqatlandi ham, mana bitta tanga ham berdik. Повар akaga, повар aka lakasan aytaverasiz, oshxona Bo'ldi. Toshkentga kelishda Oq tulpordan 500 metr o'tganda разворот qilib kelasizlar. Toshkentdan kelishda Chuqur choyxonasidan 500 metr o'tganingizda pastlikda Go'zal choyxonasi. Bo'yda Oqqo'rg'on. Vahob akani ko'pchilik taniydi ekan, qog'oz pulga ham savdo qilaverar ekan, tangadan tashqari. Jo'lli kelaverasizlar, mana shu videoni tarqatib yuboringlar Vahob akani taniganlarga. Jo'lli bag'i.